Fayzning mijozlari, e'tiboringizga yangi modelimizni taqdim qilmoqchimiz. Boomer modeli. Xo'p, buni sifatlariga keladigan bo'lsak, parolonlari 22 plotностьda bo'lgan, umuman o'tirib qolmaydi. Buni o'tirib ham ko'rishingiz mumkin. Yog'ochlari, oyoqlari 100% chinor yog'ochida bo'lgan, hattoki pufiklari ham yog'ochdan bo'lgan. Qo'l qismlari chiroyli yog'och bilan ishlov berilgan. Komplektida 3 ta yostiqchasi bo'ladi, 2 ta pufigi bo'ladi. Razmerlari 3.30 ga 2.30 bo'ladi. Xo'p, keyin buni hozirgi zamonaviy tomoni, mana bu joylari полностью рифлённый qilib tikilib qo'yilgan. Mana bu joylari, bu qo'l qismlari, spinkalari o'tiradigan joylari va bu narsa, ya'ni bu element ugalogimizga juda chiroyli jilo berib turibdi. Va bu ugalogimizni siz Alfraganus Atlas Mebel do'konimizdan kelib bemalol ko'rib xarid qilishingiz mumkin.